Vay Fahri yor, kalli sen tuzum sen bu attı mı git attı mı? Heee, cevap üzerine buzumuz gelip gitmişsen, tinçliyim. Kira sop gene katta alın. Tüflüyü. Ha, tüflüyü mü? Yakşım sen ozun, çerçeme yapsam. Yakşım. Bu korsutuğu çıkarken biz doktor akele kiptim ozu. Kige? Pardon oç. Ya, selam aleyk, selam aleyk. Tayyar mısın? Bul. Tayyar mısın? Başlayalım, bul. Even TV show kids that atmosphere of Fahrik. Yaxshi kayfiyat sizga bo'lsin madadko. MTV show kids, MTV show kids. What's up, Papa Day? Ha, yig'ilmabsizlar ya? 6 kishi qo'yildi bugun. Bugun sochilikdan xudo xolis ko'rsatdingiz, Fahriyo. Ha. Bilasan, bugun kayfiyatim juda ham zo'r. Nimaga degan? Nimaga degan? Nimaga? O'zim aytgandan keyin nimaga demaydi-da. Bugun shunaqangi zo'r mehmon chaqirib qo'yganman, voy, ko'rsatuvimiz bomba bo'ladi. Nimaga shama qilyapsan? Men choymidim, shama qiladigan. Men odam bo'lsam qilmaqdim. Shunchaki bugungi mehmonimiz 3 ta tilni biladi. 3 ta. Nima qipti? Biz ham 3 ta tilni bilamiz. A, men 3 ta tilni bilaman. Maladis, omading bersin, zo'r. Rahmat. Ke, salom beraylik. Hop. Assalomu alaykum. Ko'rsatuv boshidan qovunchirib bu yoqqa edi. Hali o'yin davom ettirmasa bo'lmayapti. Mana o'zgarmay. Nima qildim? Xato qildimmi? Ha? Birinchi men salom beraman. Sizlar nimani gapim? O'zgar. Men salom bersam nima qildi hozir? Bu xo'p bo'pti. O'zing salom ber kichkina sanim, mayli endi ssenariy bo'yicha ketaylik. Aniqmi? Aniq. Keyingi safar aniqmi deb so'ramagin mendan, tushundingmi? Xan dedimmi, xan boshlab ketaver. Xa. Ha, boshla. Assalomu alaykum katta kichik tele tomoshabinlar. Omonmisizlar? O'rgan. Assalomu alaykum milliy telekanalni hamda MT shu kids ko'rsatuvini ajoyib qadrdon mehribon muxlislari. Shumi? Tinchlik mehmonni chaqirib qolinglar. Bo'ldi. Aziz muhtaram yurtdoshlar, MT shu kids ko'rsatuvini bugungi mehmoni ajoyib va latofatli mehribon ona hamda jurnalist Nilufar Sotboldiyeva. Vay, bo'ldi. Bitta petlichkani pulini to'laysiz, ko'rsatib boshlang. Men to'layman, menga nima petlichka, o'zi mustahkam bo'lmasa. Yem mustahkam? Mana shu topib ketsa bo'lmaydimi? Yo, chiqishdan. Mana shu petlichkalar. Joy bor, o'sha joy keng ekanda tushib ketdim. Topish olmayapti. Takoy ekan, skvazdoy ekan. Juda tushib ketdi. Qilishi. Chaqirishingizdan, e'lon qilishingizdan. Demak, aziz muhtaram yurtdoshlar, MT shu kids ko'rsatuvini bugungi mehmoni ajoyib va mehribon latofatli ona hamda jurnalist Nilufar Sotboldiyeva. Assalomu alaykum. Yana Fahriyor, ikkinchi marta quvunchirish bor-ku, shunaqa boshlovchi yeringiz bo'lsa, ishlagingiz kelmas ekan bor-ku. Xo'p, gap bor-ku birinchi. Bor, mana shunaqa qovun hamkasblarim bor, lekin nima qilamiz? Ilojimiz qolmadi. Endi kichkinasan-ku, nimaga men nima salom berishim kerak yana? O'zingiz keldingizmi? Bizga salom berasiz birinchi. Men berishim kerakmi? Shahardan kelgan odam salom beradi-da. Shuda. Assalomu alaykum, ma'lumi. Bosh tortmayman, kattami, kichikmi? Assalomu alaykum sizga ham. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gar saloming bo'lmasa bir gamlab ketardim dedi. Hammasi joydami? Yaxshi, hammasi joyda. Ijod, jurnalistika hammasi joydami? Eh, qo'y. Shumi? Qani bitta ko'ring. Balki munosabatlaringizni hal qilib olib keyin mehmon chaqirasiz. O'rgan. Assalomu alaykum Nilufar aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Ana nononib ketdi, ana bo'lar ekan. Nima sizga nononib ketdi? Siz uchmi atiga? Azvezdamisiz? Ha? Ana dona gap gapirishmi dedi. Mayli-da. Voy. Qanaqa gapni tanatsa bilan gapirganini eshitdingizmi? Voy. Ana. Muloyim gapirdi. O'zi qanday shunaqa bilmadi, Fahriyor nimasi bor? Hamma shunga qarab. Mayli, marhamat joyingizdan kelishingiz mumkin. Biz ko'rsatuvimizni ha, boshladik. Ko'rsatuvimizni ko'rgan ekanlar, choy yo'qmi deydilar.
Avval bir hol-ahvol so'raylik. Yaxshimisiz? Yaxshiman, o'zingiz yaxshimisiz? Menku yaxshiman. Siz juda ham bir asabiysiz, Abbosjon. Hammasi joyida? Joydami? Ha, sizni ko'rgandan keyin asabtollarim shunday taranglashib ketmadimi? Yo'q. Teskarisi. Mana sizga choy. Biz aytib o'tganimiz, bu faqat sehrli choy. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Xususiyatlarini aytib o'tdik. Xususiyatlari bor. Ajoyib xususiyatlari. Birinchisi, eng asosiysi, bolalikka qaytaradi. Ikkinchisi, yolg'on gapira olmaysiz. Uchinchisi, 100%gacha kayfiyatingizni ko'taradi. Yaxshi choy ekan unda. Ichib ko'ramiz. O'zi to'g'risi, mana ko'rinishingizga gap yo'q. Very good, bellissimo, no comment. Beshta tilni bilar ekanman mana. Ko'rdingizmi? Uchta tilni bilsangmi, beshta tilni bilar ekanman. O'zingiz aytasan. O'sh, yaxshi keldingiz. Yaxshi keldim. Rahmat. Juda ham bir sersalom bola ekan. Bir marta salom berdim. Yo'q, kelganimdan beri faqat shuni so'rayapsiz. Uchlaringiz yaxshimi, yaxshimisiz? Boshqa savol ham tayyorlab qo'yganmisiz? Yo'q, faqat ko'rsatuv bo'ylab yaxshimisiz, ahvollaringiz yaxshimi deyishga keldim. Ahvollarim yaxshi, yaxshi. Bu choyi ta'sirini kuchaytiradi. O'zi shunday bo'ladi, bilasizmi? Mana shu boshlovchilar boshida intervyu olayotganda faqatgina shu savolni berishadi. Yaxshimisiz, tuzummisiz? Pauza bo'lib qolmasligi uchun keyin o'zini erkaklashtirgandan keyin boshqa savollar berishni boshlashadi. Yo'q, men endi bilasizmi nimani kutdim? Nimani? Choyi ta'sirini kutdim. Bu choyimiz bolalikka qaytaradi deb aytib o'tdilar Faxriyor akam. Endi buni ta'siri sekin-sekin bo'ladi. Faqat savol bersam undan keyin sizga tushadi-da. Xo'p. Bolalik davrlaringiz qanday o'tgan, kim bilan o'tgan, nimalar qilib o'tgansiz? Eslay olasizmi o'zi? Albatta eslay olaman. Bolalikni nazarimda hech kim yodidan chiqarmasa kerak, chunki bolalik bu eng beg'ubor payt. Mana sizlarga o'xshab xohlagan gapimni gapiraman. Hech kim nima deydi? Hozirmi bo'lmasdi? Hozir endi o'ylab gapiraman. Yo'q, bolalikda deyman-da. Zo'r o'tgan bolalik. Bolalikda men rosa yaxshi qiz bo'lganman, a'lochi bo'lganman. Kim nima desa, ana nima deydi, juda bir zo'r bajarardim. Sizlarga o'xshab bidir qilmasdim. Biz shunaqa bidir qilganimizda bilasizmi nima bo'lardi? Shunaqa bidir qilganimiz yoshligimizda kalish otishardi. Kalish? Bugun ham bir o'zi o'yladim, kalish olaymikin bu ko'rsatuvga. U kalish hozir kunda krasovkaga aylangan. Bilasiz. U choyi noto'g'risini berdingmi deymanda? Yo'q, o'zlari shunaqa. O'zlari nima? O'zlari shunaqa. Yoshlikdan shunaqa bo'lganman. Maqtayotganim yo'q. Men aytyapman, o'zingizdiz-ku. Yaxshi bo'lganman, yaxshi zo'r qiz bo'lganman. Qayerda tug'ilgansiz? Kimlar bilan katta bo'lgansiz? Toshkent shahrida tug'ilganman. Toshkentlikmisiz? Toshkentlikman. Singlim bor, mana faqat yakka yolg'iz bo'ldi. O'sha singlim bilan katta bo'lganmiz. Tug'ilganlarim bo'lgan. Yo'qoy. Tug'ilganlarim bo'lgan. Ikkinchi sonli raddovni boshingizga ko'targaningiz, rostmi? Ha, juda ham haddan tashqari yig'loq bo'lgan ekansiz. Nima qilganim? Tug'ilganingizda. Boshi tug'ilganingizda. Sal balaroq gapiring. Faxriyor grudnoy registr bilan yaxshilab, ha. Ovozingiz yaxshilab eshitilsin. Ana, master klass senga tayyor. Tug'ilganingizda ikkinchi sonli raddovni boshingizga ko'targaningiz rostmi? Rost. Yoshligimda juda ham yig'loq bo'lganman. Bilmayman, shunaqa yig'loq bo'lganman, lekin mana shu xususiyatim hali hanuzgacha qolgan. Hali ham yig'loqman. Qani bitta. Hozir chetdami? Yo'q, hazillashdim. Xo'p, endi navbatdagi savol. Xo'sh, bitta narsada siz adashmasam rus maktabida o'qigansiz-a? Ha. Ruscha maktabda o'qish qanaqa bo'lgan u davrda misol? Zo'r bo'lgan. Misol, qanaqa sho'xliklar qilganmisizlar yoki bo'lmasa og'ir bosiq hamma jim bo'lganmi? Yo'q, men og'ir bosiq qiz bo'lganman va rus tilini ruslardan zo'r bilardim. Ha. Nima degan? Ya'ni rus tili adabiyoti darsida men a'lochi edim, hamma boshqa sinfdoshlarimga qaraganda ular Pushkin qachon tug'ilgan? Rus millatiga mansub bo'lsam, endi siz hozir Pushkin qachon tug'ilgan degan savollardan nima qilmayin u? Uyaltirmayman. Ha, unaqa. Pushkin qachon tug'ilgani? Qachon tug'ilgandi Pushkin? Qani Faxriyor aytib boring. Men rus sinfida emasmi? Mayli, navbatdagi savol. Xo'sh. Nilufar opa, bilamizki sizni sochingiz avval uzun bo'lgan ekan. Maktabda sochingizdan tortib yoki saqich yopishtirib qo'ygan ishda, yopishtirib qo'yganda nima qilgan bo'lardingiz? Nima qilgan bo'lardim? Nima qilgansiz? Xursand bo'lardim. Sababini aytaymi? Masalan, nima deydi, xunuroq qiz bo'lganman-da. Men unchalik ko'rganman, to'xtamas, nima qilishmasdi. Men bilan bolalar bilasizlar nima uchun o'rtoq bo'lardim. Men ularga ko'chirishga berardim-da. Kontrolni robota deyishadi, shunaqa paytlarda men ularga ko'chirishga berardim. O'shaning uchun ular meni hurmat qilishardi, lekin meni unaqa sevishmasdi, sochlarimdan tortishmasdi. Bu hozir chiroyingiz nima u? Endi katta bo'lib go'zal bo'lganman-da, yoshligimdan chiroyli bo'lmaganman. Yo'q, bu fakt, bu to'g'risi haqiqatdan ham. Ko'rinsizgina qiz bo'lganman. Qoshlari qalin, mo'ylovlari o'sgan, sochi uzun bo'ladi, shunaqa qiz bo'lganman-da.
birinchi marta shunaqa. Choy rostaga sim ta'sir qildi. Birinchi marta choy rostaga. Yo'q, rostdan to'g'risini aytmadim, lekin nima qilaman, aldab. Yosh edi, shunaqa qiz bo'lganmi? Aha, lekin bir narsani eshitib qoldik. 11 ozg'in yana bo'lganman, ozg'in. Hozirgidek. Juda ham ozg'in. A, bu siz uchun bu sal. Qizlar. Qoyat. 11-sinf sinfda, endi bu mishmishmi faktni bilmadim. 11-sinf sinfda sochingizni kesganingiz uchun ko'zingiz ko'kargan ekan. Nima sababdan? Hamma narsani bilib olibsizlar. Chunki odam ruxsat bermasdilar. Sochimizni o'zlari o'stirardilar, o'zlari yuvardilar, o'zlari parvarish, hamma nima kerak bo'lsa o'sha qilardilar. Lekin sochim shu darajada qalin va og'ir ediki, endi oldin biz yashagan paytlarda hozirdagi unaqa komfort sharoitlar bo'lmagandek, bitta taburetkani vannaga qo'yardik, o'tirardik, bundoq qilib bo'yinimizni egardik, o'sha uzun soch taralib, birinchi tuxum bilan, ketidan qatiq bilan, undan keyin sirka bilan, undan keyin shampun bilan, xullas bir 25 marta yuvilardi. Ungacha bo'yin janvar og'rib ketardi. Aytaman, juda ham ozg'in jon. Nozikkina qiz bo'lganman, lekin sochim shu darajada qalin bo'lganki, bo'ynim og'rirdi. Yanimda bo'ynim ko'taraman, sir jim tur deb oyim bir solardi. Lekin joniga tegib ketgandan borib oxiri sochim kestirib kelganman. Go'zal bo'lgim kelganda, ya'ni go'zallikka bo'lgan nimam intilishim o'sha paytdan boshlangan, lekin onam keyin kechqurun siz men uchun maktabga borganingizdan keyin endi sochingiz uydan chiqib ketayotgan bo'lgan. Shunaqa. Keyin oyingiz urganlarmi? Hakim uradi, onam urganlar. Nimada kesgansiz sochingizni? Sartaroshxonaga borib kesganman. Nimada kesdim? Qaychida, o'zim kesmaganman, sartaroshxonaga borib kesib kelganman. Voy tovba. O'shanda ham bu darajada kalta kesmaganman, mana mundoq kesganman. Lekin soch juda ham ancha uzun edi-da. A, u payt o'ylamaganmiz, uyga borsam oyim uraladi. Nima bo'lsa bo'lar deganman-da. Tavakkalchi qiz bo'lganman. O'zi haqiqatan shunaqaman. Hozir bunaqa shaddodligingizni ko'rib tushunmayman-da. Bolalikda sho'x bo'lmaganman deyapsiz. Hech bo'lmasa qiziqarli voqealar bo'lganmi? Bolalikda qiziqarli voqealar bo'lgan, lekin sho'xlik bilan sho'xlik qanaqa bilan bog'liq nimalar bo'lmagan-da. Men nima deydi? Qilgan qanaqadir sho'xliklarim ham unchalik unaqa sho'x deb baholanmagan-da. Qiziqarli voqea bo'lmagan. Bo'lgan? Aytib bering bittasini. Bog'chada bo'lganini aytib bersam bo'ladimi? Bog'chaga borganingiz eslay olasiz. Ha, eslayman. Endi bu o'sha tayyorlov sinfi deyishadi, tayyorlov guruhi. Nulovka, o'sha birinchi sinfdan oldi. Endi bilasiz, bolalar bog'chaga borish xohlamaydi, ertalab turishi. Xullas, onam bizani ikkalamizni olib kelardi-da, bog'chaga qo'yib yuborardi, singlim bilan kirib ketardim. Keyin bir kuni endi onam ishga shoshardi, onam ishlaganliklari uchun bir kuni kirgim kelmagan, kirmaganman-da, singlimni kirgizib yuborganman-da, o'zim kirmaganman. Keyin ko'chalarda aylanib, hammadan bir sim pul so'rab yurganman. Singlimni bog'chasiga pul to'lashimiz kerak, bog'cha pasi kirgizmayapti. Shuning uchun bir sim bera olasizlarmi deb so'raganman. U bir simni so'raganim sababini aytaymi? Esimda edi, o'sha payt avtobusda yurish bir sim turardi va bizni uyimizdan meni buvimni uylarigacha 85-chi avtobus yurardi. Men bog'chaga kirmasdan buvimniki bormoqchi bo'lganman. Bir sim pul so'rab yurganman. O'shanda hech aqlimga kelmaganki, 7 yoshgacha bolalar avtobusda bepul yurish haqida o'ylamaganman-da. Onam buvimnikiga borib, o'sha bir sim to'laganlari aniq esimda. Shuning uchun ham men ham bir sim so'rab yurganman hammadan. Kimdir 20 tiyin bergan, kimdir 10 tiyin bergan, kimdir shu bermagan. Oxir oqibat bilasizmi nima bo'lgan? Eng yomoni qo'shnim uchratib qolganman-da. Qo'shnim meni ko'rib, uyga olib kirib, onamga qo'ng'iroq qilgan. Xullas, keyin yaxshi bo'lgan u yog'i. 6 yoshli yoki 5 yoshli qizaloq bunaqanga aql ishlashiga to'g'ri qoldi. Shunaqa bo'lgan. Keyin yana bir marta 21 may tug'ilgan kunim, u ham bog'cha paytida, o'sha nulovka paytida, endi bilasizlar, tug'ilgan kun bo'lsa ota-onalarimizga bir to'rt qanaqadir shirinliklar, mevalar berib yuborishadi. Ayni may oyida bilasizlar, qulupnay pishadigan payt, onam qulupnay berib yuborganlar. O'sha to'rt qolgan narsadan o'zlari olib borganlar-da, qulupnayni nima olib ketish, o'zim ketishim kerak edi. Bog'chamiz uyimizga yaqin bo'lgan uchun mana shunda pishkom chiqib borib kelaverardim. Birinchi to'rtta olib borganmiz, keyin olib borganmiz, keyin oxirida endi tarinkada likopchada qulupni olib ketyapman. Bundoq qarasam ko'zimga chiroyli ko'ringanda olib bittasini yeganman. Keyin ketyapman, qarasam yana ikkinchisini olganman, uchinchisini olganman. Xullas borgunimcha u tarelkada bir uchtami to'rtta qulupni qolgan katta tarelka. Kirganman deb bog'chapamga, bog'chapa, oyim sizga beryapti desam, bog'chapa bundoq qaraganda yana ikkinchi nima ham bo'ladi, yordamchimda bir-biriga qarab kulib yuborishgan. O'shada man to'g'risi o'liga rostdan tushunmaganman. Nima uchun ular kulishyapti? Nima uchun kulishyapti? Men ularga qulupni olib keldim. Lekin mana hozir endi tushunyapman nimaga kulishganligini. Maktabda qaysi fanlarga kirishni xohlamas edingiz? Men hamma fanga kirish xohlardim. Men a'lochi qiz bo'lganman. Men hamma fandan yaxshi o'qirdim. Men hamma o'qituvchilarim yaxshi ko'rishardi. To'ra olmaganmiz.
To'r olganman? Olganman. Ha, to'g'risini aytaman, qaysi fanni yomon ko'rardim? Jismoniy tarbiyani yomon ko'rardim. Chunki juda ham nimjon, ozg'in qiz edim deb. Bilsanglar, jismoniy tarbiya darsida ba'zidan unaqa ommaviy o'yinlar bo'ladi, ya'ni jamoaga bo'linib o'ynaydigan va ikkita kapitan, ya'ni jamoa sardori o'ziga o'yinchilarni tanlab olardi. Voleybol o'ynardi, kesilda bo'lsa, basketbol o'ynardi. Va meni hech kim jamoasiga tanlash xohlamasdi, chunki men birinchi bo'lib chiqib ketardim. Nima bo'lgan taqdirda? Hakam bo'lsangiz bo'lar ekan. O'shancha meni hech kim tanlamasdi, o'shancha men jismoniy tarbiyaga borgim kelmasdi. Bu bog'chadan qochganingiz mayli, maktabdan ham qochganmisiz? Yo'q, yo'q, maktabdan qochmaganman, lekin. Maktabdan qochmagan. Demak, qiziqarli o'tmagan ekan maktabda. Yo'q, nega? Qiziqarli o'tgan. Aytib beryapman. Yaxshi bo'lgan, zo'r bo'lgan. Meni bilasizlarmi, misol uchun B sinfida o'qigan bo'lsam, A sinfiga o'tdi, chunki bilasizlar, A demak, eng kuchli sinf, B undan sal kuchsizroq. Ya, V kuchli. Endi balki sizlar paytda shunaqadir, lekin biz ham paytda o'sha harfiga qarab nima qilinardi-da, baho berilardi, ajratilardi. Va A sinfida o'qisangiz, demak, siz eng a'lochisiz deyishardi-da. Shuning uchun men misol uchun B, V sinflarga tushib qolsam, meni A sinfidagi o'qituvchilar o'ziga olmoqchi bo'lardi. Juda meni ko'p nima qilishgan ham, bu narsaga undashgan ham, lekin men yo'q, sinfdoshlarimni sevaman deb qolganman. Yo'q, lekin eshitishimizga qaraganda siz Jahon tillari universitetida ham o'qigan ekansiz-da, oliygohida. Nimaga tarjima bo'lmagansiz? Chunki birinchidan men ingliz filologiyasi fakultetida o'qiganman. Filologman va o'zim o'sha soha bo'yicha ozgina ishlaganman, bog'chada ingliz tilidan dars berganman. Bog'chada. Ha, lekin tarjimonlik fakulteti emas, именно filologiyani tanlaganman. Bu sportga bo'lgan qiziqishlar qayerdan tushunmayman? Sportga bo'lgan qiziqish. Bolalikda Faxriyor qarada dunyoni. Bolalikda jismoniy tarbiya darsini yomon ko'rganlar. Gapirmang. Mana bu setardim. Futbol, basketbol o'ynamasdan hozirda sport sharhlovchisi. Sport kanalida ish boshlagan. Sport sharhlovchi emasman, men endi o'sha jurnalist. Jurnalist boshlovchiman va eng qizig'ini ham aytaymi? Men 2 yo 3 marotaba ikkisini bilaman aniq. O'zbekistonning eng faol va eng zo'r sport jurnalisti nominatsiyasiga ham sazovor bo'lganman. Avvallari O'zbekiston madaniyat va sport ishlari vazirligi bitta bo'lardi. Hozir endi madaniyat vazirligi, sport ishlari vazirligi alohida. Men ishlagan paytlarimda ular bitta bo'lardi va har yili yil oxirida ular o'sha nimalarni eng zo'rlarini taqdirlashardi, ya'ni shu eng yaxshi sportchi, eng yaxshi murabbiy, eng yaxshi jamoa, eng yaxshi homiy, misolchun eng yaxshi jurnalist va bilasizlar 27 iyun kuni bu bizani kasb bayramimiz, ommaviy axborot vositalari va matbuot kuni va aynan mana shu kunga men yilning eng faol jurnalisti nominatsiyasiga sazovor bo'lgan. Tasavvur qilasizlarmi? Umrimda jismoniy tarbiya, ha, ya eng kulgilisi deyman. Mani onamlarda o'zlariga kirdi. Mani onam shifokor bo'lganlarda jismoniy tarbiya darsiga chiqmaslik, o'sha chiqmasligim uchun menga spravka olib kelib berardilar. Iltimos, menga spravka olib kelib bering, mani ustimdan hamma kuladi, man har doim orqada qolib ketaman, yugurishlar bo'lsa borib uzoq uzun distansiyalar, man qolib ketardim oxirida. Qoyil ekan, bir kulguli ekan hayotingiz. Hayotim kulguli, zo'r hayotim, hayotimdan nolimayman deydi-yu. Qoyil. Siz kelishingizdan avval 3 ta tilda bemalol gaplasha oladilar deb Abbos siz rosa maqtadi. Hozir shubhalanyapsizmi siz bu borada? Ishonmayman, nima deydi? Bizga nima farqi bor? Men ham 3 ta tilni bilaman deb bir motiqib tashlang. Qani? Gaplashdi. To'xta, to'xta. Gaplashingchi bir. Savolim berib oling. Ha, mayli. Hozir bizga Inch Shokitsni ko'ring va kayfiyatingizni ko'taring deb olasiz. Deya olasiz. Berasiz 3 ta tilda degi. Ha, shunaqa deydi. Demak, magak. Aytib beraman. Aytolasizmi? Ha, aytib bera olaman. O'zbekchasini shuni aytib berish kerak. O'zbekchadan boshqa. Qatga qarab aytdi. Kameraga, yerga qarab emas. Qaysi biriga 1, 2 deb yozilgan, qaysi biriga qarab? Sizni bir olyapti. Sizni bir olyapti. 1, 1. Aziz el tomoshabinlar, MTV Show Kids'ni tomosha qiling va kayfiyatingizni ko'taring. Bo'ladimi? Yo'q. 3 ta tilda men shuni tushundim. Hozir birinchisi o'zbek tilida boshladim. Yo, bu hisobmanman. Xullas. Dragiy telezritelyi, smotrite MTV Show Kids i podnimayte sebe nastroyeniye. Shunaqami? Ha, shunaqa. Ladies and gentlemen, watch MTV Show Kids and be in a good mood. Juman, nima dedingiz? Notor, notor. Nima notor? Bilmadim. Faxriy bilmaganini gapirmagan, iltimos jim bo'l. Bilmadim deydi. And enjoy the show. Bo'ladimi? Bu hozir qaysi tilda aytmayman. Ingliz. Ha, bilmasangiz nima qilasiz, bo'lmasa meni imtihon. Ha, men aytdim. Ha, uchinchisi, uchinchisi. Ha, aytdim, enjoy the show. Ittilay, rus tilda, o'zbek tilda, ingliz. O'zbek tili hisoblamasdim-ku? Yana qaysi til? Yana bo'ldi, o'zbek, rus, ingliz bo'ldi. Umuman bilmaysiz. Umuman? Boshqa tilni bilmaysiz? Boshqa bilmayman, faqat shuni bilaman. Sizchi, siz o'zingiz bilasizmi?
Bugungi mehmonimiz Nilufar Sotibaldi va qani aytingchi? Nimani? Nima-nimani? Ayting 3 ta tilda. Navbatdagi savolim. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni Nilufar Sotibaldi, ayting. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmonimiz Nilufar opam. Mayli, xo'p, Nilufar opa. Nilufar endi rus tilida. O'tib ketinglar. Yo'q, nima o'tib ketamiz? Siz masurat gapiring siz ham. Ya, ya, to'xtang, bir mishmishik qoldim. To'xtab turing, gapirsin, qani. Uxlading. Voy. Gapiring chiqani. Xo'p. Дорогие телезрители, сегодня наши гости Нилюфар апа. Молодец. Теперь in English, please. No, English. This sentence in English, please. Сізге бітті оқу маркет ашу берсей болар, қа? Ашу берасымы? Ашу берейм. Өзім спонсор болам. Болам. Көрдің, кемен кемсе кезеге олай башлайсыз. Ха, бітті мүш-мүш ешіп қалдым, қоз қайран қалдым. Енді интернет тармағылары екірсен, бір мүш-мүш тарқалыпты. Яғни, Нилуфар Сатбалдиева қамда Аббас Камалыдзин, енді башлаушымыз көп, сіза менің тойге шығамыз көп. Жүдем қымбат башлаушы дейшіпті. Ха, менің қымбатлығым өзгеріс сабаплары бар. Сізді немеге мынақа дейшеді? Шунчаки. Зумрат, шунчаки барлығым үшін дейді. Неше пұлға шығасыз осы тойға? Мама? Тоғырсын айтты. Қайсы немеде айтты? Валютада дейді, қайсы? Доллар. Қайсы су, пұл бірлігі де айтты. Доллар. Мен 5 миллион 500 мин сомға шығама. 500 доллар. Почти. Почти емес, деярлі. Деярлі. Русчаны білішіне бір іспатлап кетші керек. 5 миллион 500 мин сом. Майлы, деярлі босе, майлы 5 миллион 500 мин сом берселі бар беремен тойылығы. Сілігі разы ма. Майлы, 500 мин ам сілігі скидке, 5 миллион берелі бар ма. Қызыңыз бар, андашмасам? Бар. Нет жашылар? 7 жаш. Аха. Уларын тарбиялары күніден нет сағат вақыт ажыратасы, тақмина? 1-2 минут. Неге 1-2 минут? 1-2 минут маз? Енді барансыз, той қызметлерді сіз, сүйемкада сіз. Кәмеден башлаймыз, кәмеден башлаймыз. Бір сағаттан тепі. Хеч болмаса бір сағат әжірәтшіге қарекет қолама. Чүнгі мысал үшін мәне ертіп ұйғатама, тәйірләндіріп, мәктәпіге обарама, мәктәпіге кетеуеткені гәпләшіп кетемізі бар. Бір сағат вақыт отады. Ən keç qorun toy xizmətlərdən kezəm, uxla gəm bəsə uxla qəm bələdi, yəki bəlməsə, onu deyəm, suqbətləşəm, şu bir saatdən başına de, ənə bu kəm, mən yetərliydi baxçıməsmə, ənə imkaniyyət dərəcəsdə. Aha, siz qaysdır bir xislətiniz otkəm mi fərzəndiniz? Xəm xislətim otkəm, mənə uz iləyəm, qıda xaləsə fərzəndli bu şeylə siz əslə bələsləm, fərzəndli ilə də hatta ki emosiya, mənə sələdik şu xisiyyətlə bələdi, şu emosiyyəm otarkən de. Қызғанчықлик, инжіқлик. Ес қызғанчы болғанымызыз? Ой, мәресі, халы қан өзгейчі қызғанчық ма? Халы өзгейчі қызғанчық. Сіз спортның қайсы түрге қызықас? Өзіңіз? Әмі спортның шахмат түрге қызықаман дейді. Футбол кеңіз? Йо, йо, қазірләш бам ма. Енді адаттан өнімі дейді спорт білән жүді бірану чүкір бұн арсаге чүмейдіге инсуалеге берісім. Мен спортның шахмат түрі білән шоғыланаман дейшәді көл. Шахмат біләсін ама ақыл гимнастикасы. Ештікәмісі шо қақты, чүнкі жисмани күч ішләтілмейді, леке ақылын чарқылайсыз. Ва бұ барады көп нымалы болган дей, бақсылар үші шахматны спорт түрді әтәш керек ме, екі әтәш керек мәсін. Майлы қоп, башқа мавзу кетіп қалдық. Құллас, 2004-ші ел, Джохан Тілләрі университетінің ақырғы курсыда болганымды, телевидениеге кеген мән. Мән өз яшлығымдан телевизорда чықшы арзуым болган. Мәші яшшікті, чықан мән бір байтлары келіп, деп өзім үшін әқі тасауыр қылардым, де. Ва, шо арзуымге еріштім. Шоғанда кегенімді 2004-ші ел қалқара телеканал боларды. Ұшбу телеканалыны, шо бірінші президентімізді тәшәбуслары білән, спорт телеканалыге айлантырышкен. Ва, ой ерге яш, яңге журналистларыны жәл құлайотген пайд болган. Ва, мен келгенімді, сіз біләркенсіз, жахан тілерді оқыген екенсіз, спорт телеканалге барын, чүнкі халқара тадбірлі болады, халқара мұсабақылы болады, ингіліс тіліні біләдіген инсан керейді ішкен. Шәнді барген ма? Барген ма де, бір ай, енді мақшынасан білмей, мақшынасаны спортты чүмей ма, жисман тәрбие машғылатлардан амума азат болген ма? Ва, бір ай үрдім, үкі ай үрдім, қарысам, қамы қатлығы дұр бар япты. Отырып сіз қалай? Ма, айнан, яңгіліклер редакциясы кеге ма, мұхария
muharririyatiga kelganman. Yangiliklar degani bu har kuni qanaqadir yangiliklar va har kuni ertalabdan o'sha syomka jarayonlariga ketishardi. Nima qarasam o'tiribman, hech narsa bo'lmayapti. Keyin bir kuni bosh muharririmizdan iltimos qilganman. Maryam iltimos chiqaringlar. Men ham boray syomkani, o'zi nimaligini bilitsam, bir payt Otabek Eshmamatov degan bir hamkasbimiz bo'lgan. Hozirgi paytda ular O'zbekiston Respublikasi Sport ishlari vazirligini matbuot xizmati rahbari bo'lib ishlaydilar. Lekin o'sha paytda ular aynan futbol yoritadigan jurnalist bo'lganlar. O'sha Otabek o'tib ketayotgandi. Bizning bosh muharririmiz: "Ey Otabek, qayerga ketyapsiz?" "Ama O'zbekiston milliy terma jamoasini raqiblarini kutib olishga ketyapman. Keyin terma jamoani mashg'ulotlarini olaman. Siz bosh sotib oldingizlarni ham olib keting" degan. Kimsa borganmiz. O'sha raqib kelgan, adashmasam Iroq terma jamoasi edi. Biz o'sha payt 2004-yil, 2006-yil bo'lish kerak bo'lgan, Germaniyada bo'lish kerak bo'lgan jahon chempionati bahslarining saralash musobaqalarida ishtirok etayotgan paytimiz bo'lgan. Yurgen Gode degan nemis murabbiy bizni jamoani, terma jamoani shu payt shug'ullantirgan. Va o'sha Iroq terma jamoasi futbolchilarini kutib olganmiz. U yer ular mehmonxonaga joylashgan. O'sha yerda Otabek Eshmamatov intervyu olganlarda men yordam berganman edi. Bilganimcha savollarni, chunki baribir sportni o'zini terminologiyasi bor-da. Masalan, mana shunchaki gaplashib siz sportni tarjima qila olmaysiz. Uni maxsus so'zlar bilishingiz kerak. Misol? Qanaqa maxsus so'zlar? Terminlar bor-da, misol uchun. Kalit so'zlar. Tushundingiz-a, misol uchun mana yaxshimisiz, tuzoqmisiz deb gaplasha olmaysiz-da, siz sportchi bilan. Mana hozir siz savollar berdingiz-ku, ishlaringiz yaxshimi, uch yil yaxshimi? Bunaqa savollar bermaysiz-ku ularga. Ularda hol ahvol degan narsa yo'q. Yo'q, endi hol ahvoldan boshlaysiz, lekin keyin bar maqsadga o'tishingiz kerak-da. Xullas, bir amallab tarjima qilganmiz, keyin biz Paxtakor stadioniga bizni terma jamoamizni mashg'ulotlarini suratga olishga kelganmiz Otabek bilan. Va o'sha yerda men kuzatib tursam, Otabek endi tasvirchi bilan uni ol, buni ol, futbolchilar shug'ullanishyapti, shuni tasvirga olayotgan paytda mana oldimga terma jamoa o'sha rahbariyati vakillaridan bir odam kelib, "Sen kimsan?" deb savol bergan menga. "Men jurnalistman, men sport telekanalida ish boshladim" deganman. "A nima uchun sen futbolga kelding?" Qizlar odatda badiy gimnastika yoki bo'lmasa o'sha suzish, shunaqa sport turlariga boradi desa, "Chunki men futbolga qiziqaman" deganman. Deganman. Xuddi sizlarga o'xshagan, otdan tushsam ham egardan tushmaydi. Egar bilan. Xo'p, bo'lmasa futbol jamoasida nechta futbolchi o'ynaydi, bilasanmi degan. "Albatta bilaman, 14 ta" deganman. Bilasizmi, shu 11 ta. Bilar ekansiz, yaxshi. Keyin shunaqa deganman. 15-chi ishga olishdim. Keyin Otabek Eshmamatov kelib bosh muharririmizga aytganlarki, Sotboldiyev va bizani sharmanda qildi. Endi sport telekanal jurnalistlari haqida o'sha futbol mutaxassislarida shunaqa fikr shakllandi. Ular mana shunaqa umuman hech narsani tushunmaydigan odamlarni ishga olishar ekan deb. Keyin bosh muharririmiz menga shart qo'ygan, senga bir oy muhlat, o'rganasan, topshirasan menga imtihon, agar imtihondan o'tsang qolasan, bo'lmasa sen bilan xayrlashamiz degan. Keyin men o'sha Otabek Eshmamatov ketlardan yurgan Otabek ham menga o'rgating, o'rgating. Keyin Otabek menga shu futbol tarixidan, umuman ushbu sport turi qayerda paydo bo'lgan, uni o'sha qoidalari Angliyada paydo bo'lgan. Xullas, shunaqa narsalarni o'rgatib, menga keyin men imtihondan o'tib, sport telekanalida faoliyatimni davom ettirganman. Mana shunaqa bo'lgan. Yo'q, voyli. Gapingiz o'rsin. Savollaring bormi? Yana bitta. Ber. Nilufar opa, nega siz o'zingizni xonandalik yoki kino aktrisa sifatida sinab ko'rmagansiz? Aytaman, men mana misol uchun ijtimoiy tarmoqlarga ana stories deydi-yu, qo'yib tursam qo'shiq aytib turaman-da ba'zida. Yig'lashadi-da. San'atkorlar menga telefon qilib, "Iltimos, ana naqa ashula aytmang, qo'ying" deyishadi. Aktyorlik mahorati yo'q. Ya'ni unaqa demay, u hali vaqt ko'rsatsa-da. Vaqt ko'rsatsa-da, hali yoshmanda. Hali yoshmanda. Hali yoshsa. Hozir bir ajoyib singilchamiz bor. Sizga o'xshab ketadilar. Meningcha yoshligizimda qarasangiz o'xshab ketadilar. Qani ko'ringchi. Ismlar Zarmina, hozir ularni studiyamiz markaziga taklif qilaman. Sizga savol beraman deb chiqdilar. O'zi ko'rsatuvimizni savolni qo'ysak bo'lar ekan. Marhamat Zarmina xonani taklif etamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Zo'r keldim, sizchi? Yaxshi. Hozir men sizga savollar beraman. Beringchi. Sizlarga dangal-dangal tez savollar berishingiz kerak bo'ladi. Siz javoblari, ha, bildik. Chunki men vaqtim chegaralangan. Xo'p, xo'p bo'ladi, o'zingiz. Tayyormisiz? Ha, bizam boshlaymiz. Boshlang. Qo'rchoq o'ynashni hali ham yaxshi ko'rasizmi? Qo'rchoq o'ynashni yaxshi ko'raman. Sakshini puflab, ishirishini bilasizmi? Albatta bilaman, zo'r, katta-katta charikli. Pax yorib yuzingiz taq yopishsa bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Kiyimda deya olasiz. Maktabda bantik taqamsiz? Chochim uzun bo'lganda taqqanman-ha. Qizingizni, chochini
tuqum va qattiq bilan yuganmisiz? Yo'q, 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 yumaganman. O'zlari azobini tortganlar shu uchun yumaydi. Ha, chunki endi hozir bilasizmi, har xil shampunlar chiqib ketgan, juda bir anu rivojlangan davrda yashaymiz-a yo. Zo'r bor-da, o'sha shampunning ichida tuqum ham bor, hammasi bor-da, qattiq ham bor, hammasi bor, zo'r. To'ydan mikrofon ishlamay qolsa nima qilasiz? Baland ovozda gapiraman, ishlamay qolsa. Baqirib gapiraman. Shunaqa vaziyatlar ko'p bo'ladi. Svet ham o'chadi, mikrofon ham ishlamay qoladi. Nega familiyangiz Salpaldiyeva? Endi ota-bobolarim familiyasi shunaqa bo'lganda, jonim, lekin bilasizmi, rus tilida endi men rus maktabda o'qiganman-ku, bu familiya juda ham birani qo'pol jarang sochardi-da, Satibaldiyeva. Va meni sinfdoshlarim Balda deb nima qilishardi? Shunaqa bir personaj bor, Balda. Meni masxara qilishardi, shuning uchun shunaqangi familiyamdan uyalardim. Lekin bilasizlarmi, hozirgi hamkasblarim nima deyishadi? Nilufar Satibaldiyeva inson uchun familiya hech qanday ahamiyatga ega emasligini isbotlay oldi deyishadi. Zumrad va Qimmat ertagidagi o'gay onani o'xshatib bering. Aytmayman. O'gay onanimi? Hozirmi? Qimmatni o'xshatib bersam bo'lmaydimi? Yo'q. O'gay onani o'xshatib berishim kerak. Men endi men mehribon emas lekin. Nima qilardi? Hay Zumrad. Bar ko'chan sipir shunaqamidi? Nima qilardi? Nima dedi? Hoy, nima qilamayman men yaxshi onamanman. Men uni o'g'il onalar obrazida nima qilmaylar meni, tasvirlamaylar. Qimmat to'xtatib berishim mumkin. Qani? O'smi surib qo'yaymi? Mana, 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 mana. Faqat joyini bilgansiz. Joyini bilaman. Oy va quyoshning farqi nimada? Oy va quyoshning farqi nimada? Oy tunda, quyosh esa kunda charaqlaydi. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Ular do'st. Ular bir-biri bilan bir nima deydi? Hamkasb nima deydi? Hamkasb. Faqat bittasi kunduzi, bittasi tunda ishlaydi. To'g'rimi? Qoyil. Mashinangizni g'ildiragi teshilib qolsa nima qilasiz? Vulkanizatsiyaga boraman. Mashinangizni balon teshilgan bo'ladi-ku. Biramanlab yetib olaman-da, ani yurolmaydigan darajagacha olib bormayman-da, ozginimda teshilgandan keyin sezaman-da, sekin vulkanizatsiyaga yetib olaman. Endi men sizga bitta topishmoq beraman. Yuradi, yuradi, orqasidan iz qoldiradi. Yuradi, yuradi, orqasidan iz qoldiradi. Bildim. Yuradi, yuradi. Hamma yuradi, yuradi, orqasidan iz qoldiradi. Hamma inson, hamma odam, yo'q, bunaqa emasmi? Yo'q. Chuvalchangmi? Ya, chuvalchangizni ko'rganmisiz? Chuvalchangmi? Soatmi? Yo'q. Yuradi, yuradi, orqasidan iz qoldiradi. Mashinami? Soat. Loyda yurgan odammi? Nima? Ruchka. Ruchka ekan. Soyal. Biz endi hozir ruchka ishlatmaymiz. Hammaning qo'lida telefonlar bor. Savollar tugadimi? Endi bemalol xayrlashib olishinglar mumkin. Zarmina xonga katta rahmat. Sağ ol. Aziz va muhtaram yurtdoshlar, Milliy telekanalini mana bizdan chap tarafda sizlarda o'ng tarafda turgan kanalingiz bu Milliy telekanal, ya'ni MC Shoki ko'rsatuv va bizning bugungi mehmonimiz mendan o'ng sizlardan chapda o'tirgan Nilufar Satboldiyeva. Va bosh homiylarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. To'pa to'g'ri bilasizmi, shunaqa kunda homiylarimiz ko'pki, ularni kastingdan o'tkazyapmiz. Aniq sonini bilmayman hozir nechta homiyimiz borligini. Faqatgina O'zbegim choylari, Indinim kiyim markazi hamda Smart DV takliflarini bilaman. Endi saralayapmizda homiylarni. Va mana bu yerda hozir Boytamir Komil aka bunday bunday qilyaptilar, jimbamayotgan zamin cholg'u ansambli hamda Timurbek Mirzayev. Shu yaqinda bizni joyimizni almashtirib qo'yishadi. Shunaqa bo'ladi. Bir savol berishadi boshqa. Boya aytdim-ku, bunday qilmayin dedim-ku. Nega? Endi aktyorlik mahoratingizni ham bir sinab ko'rmoqchimizda. Qilmaylar, o'xshamaydi menda. Yo, to'xtang, hozir endi. Men bilan ishlaydigan rejissyorlar bilasizlarmi, nima deb kulishadi meni ustimdan? Nilufar aktyorski 5 plus sizda deyishadi. Masxara qilishadi meni. Nimaga? Bilmayman, endi o'xshamaydi deyman-da. Faqat boshlovchi rolini o'ynab berishim mumkin, jurnalist rolini o'ynab berishim mumkin, boshqa rolni o'ynab bera olasizmi? Hozir demak, siz bilan bitta sahna ko'rinish bajaramiz, improvizatsiyaga bog'langan. Xo'sh. Siz MC Shoki ko'rsatuvini boshlovchisiz. Chiqasiz, salom berasiz hamda bizni taklif qilasiz, faqat tanqid qilasiz bizni. Xo'p. Qani endi nima kamchiliklarimiz bor, shu sahna ko'rinishi orqali bilib olamiz. Xo'p, tayyormisiz?
Faqat joy unaqa yomonlab tashlash bo'lmasin. Sizga bitta zo'r sirni ochaymi? Aziz yurtdoshlar, sizlarga aytib o'taman, inchish g'iz ko'rsatuvda boshlovchilar chiqishida narigi boshlovchilar sheriklarimiz pardani ochib berishadi. Bugun o'zimiz ochib beramiz. Tayyormisiz? Marhamat, sahna ko'rinish. Boshladik. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. MTV telekanalida MTV Show Kids ko'rsatuvi va uning boshlovchisi Nilufar Sotiboldiyeva va bugungi mehmonlarim juda ham o'zgacha, juda ham ajoyib, juda ham xushchaqchaq yigitlar. Abbos hamda Fahriyor, demak, ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom berayotganda inson qo'lini cho'ntagidan olib turish kerak. Xo'p, birinchi navbatda. Sezgan bo'lsangiz, qo'li bu yoqda turganlar cho'ntagiga. Sezgan bo'lsangiz, ansamblimiz ham juda yaxshi chalomadi sizlarning chiqishingizga. Endi boshlovchiga yarashadi. Sizlarga monand bo'ldi-da. Mani musiqam zo'r jarang sochdi. Yo'q, sizlarga o'xshamadi. Xo'p. O'tirasizlarmi yo'mi? Yo'q, turib suhbat. Endi nazarimda sizlar o'tirishingiz ham shart emas. Sizlar mana shunda turib, chunki darro ketasizlar-da, ko'rsatib. O'tirib ola qolaylik endi. Yo'q, siz sportchimisiz. Sportchimisizmi? Mayli, o'tira qolaylik, mayli. Kepsizlar ovora bo'lib, yo'l kira ketqizib o'tiringlar. Madam. Nimani tushunmaysiz? Nimani tushunmaysiz? Kepsizlar ovora bo'lib, mayli. Kelgan mehmonning hurmati yo'mi bu? Shimanda o'tirib, mehmon bo'lish nimasini? Xo'p, tuyinglar deyman-da, hissiyotini. Hali sizlarda bo'ladimi, bunaqa imkoniyat bo'lmaydimi? Balki sizlardan keyin ko'rsatuvimizdan yopib tashlashlarini mehmon chaqirdinglar ko'rsatuvga deb. Xo'sh. Xo'p. O'zi qatdan paydo bo'lib qolgansizlar, shu savol meni. Hamisha Layli tashab ketgan. Layli tashab ketgan. Hammamiz Layli tashab ketgan. MTV Show Kids ko'rsatuvga boshlovchilikka da'vogar qilasizlarmi, bilishimcha da'vogarlik qilasizlar. Shu qatdan o'zi bunaqa Endi bir 7000 8000 dollar berib chiqqanmizda. Ha, shunaqami? Ko'rdinglarmi? Aman tekinga chiqqanmi? Allah nasib qilsa 200 pulni yig'ib keyin berib chiqdingiz. Hech ham unaqa bo'lmagan. Nimalarim bor, ko'rsatishim mumkin. Ana nima dedi, Telegramdagi peripiskalarni yalinib chaqirganinglarni. Xo'sh, mayli. Yaxshi yoki? Bitta chaqirsam keldingiz desa. Mayli. Hop. Xo'sh, qayerdan paydo bo'lgansizlar, gapirasizlarmi yo'qmi? Shu endi casting bo'lgan. Endi ko'rsatuvimiz muallif Komiljon Hasanov bizani casting orqali taklif qilgan. Tanish bilishlik har doimgidek. Ha. O'sha zamin bolalar studiyasidan chiqqansizlar. Chiqqansizlar, gap qara. Xo'p. Nima qilgansizlar chiqmay? Xo'p. Kelgansizlar, nima chiqqansizlar? Qo'ziqoringa o'xshab, biz boshlovchimiz ekanmiz. Gapirmang, zamindan chiqqan qo'ziqoringlar. Xo'sh, bilasizlarmi, biz boshlovchilikka o'qiyotgan paytimizda bizga rahmatli O'zbekiston xalq artisti Abdumumin O'tbosarov, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayyumov, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Rano Jo'rayeva. Shunaqa ustozlar bizga dars bergan. Sizlar o'zi ustoz ko'rganmisizlar? Ha? Komiljon Hasanovni men nima do'stimni aytib o'tdimmi? Komiljon Hasanov nimalari, lavozimlari o'zi nima? Qanday? Ya, ustozday. Qanday ya? O'zbekistonda xizmat ko'rsatmoqchi bo'lgan ustoz. Zaminda xizmat ko'rsatgan ustoz. Zaminda. Men bu sizning ssenariyingizda. Ana men nazarimda men 1 sinfga chiqqan qizim ham chiroyliroq yozadi sizdan. Bitta zo'r narsa aytayman. Shu zamin bolalar studiyasida yozish o'rgatish bo'lsa ekana sizlarga. Maktabda o'rgatish. Maktabda o'rgatish. Maktabda o'rgatish. Sahna ko'rishdik. Chalib olinglar joyda. Qayerdan ham rahmat ustozlar. Qoyil, ko'rsatuvimizga yo'q deb kelmaganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun, shu yosh bolalar bor ekan, mayli bir borib suhbatlashga deganingiz uchun, sahna ko'rishni ham yedirganingiz uchun sizga ajoyib sovg'alarimiz bor. Marhamat, qabul qiling. Bu sizga manna. Voy jonim, rahmat, kattakon rahmat. Bu surat mana qaranglar, juda ham qadrli men uchun. Bu suratda tasvirga bera olasizmi? Mani o'sha otam rahmatli Jamshidbek Sotiboldiyev, onam Gulchehra Sotiboldiyeva hamda bu jonim o'tiribdilar. Bu siz. Bu menman. Taxminan necha yoshlaringiz bu? Bu ham nazarimda 1 yoshga ham to'lmagan bo'lsam kerak. Qaranglar, qanaqa shirin, beg'ubor.
Bu sovg'alar siz uchun eslab yurasiz xudo xolasi va eng tishi kiz berganingiz deb. Endi gulmas rasmni. Ha. Aziz o'quvchilar, mana shunday qilib ko'tarinki kayfiyatda MT shu kiz ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetdi. Barcha homiylarga rahmat deymiz. Nima deymiz? Xudo xolasi yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Xayr.